Assalomu alaykum, aziz obunachilar, yurtdoshlar, elatdoshlar, sog' salomat yuribmisizlar? Mana navbatdagi obyektimiz ham boshladik. Xudo xohlasa, konvert shiferimiz. Joyimiz razmeri 21 17. Joyimizning bu eni uzunroq, ko'cha tarafi 17, munchakkisi 21. Shuni balandroq ham ko'tardik buni. Balandligi 4,5 metrdan oshdi buni. Inashini shifer, xudo xohlasa, beramiz. Металлочерепица qiladigan bo'ldi, xudo xohlasa, chiqarib boramiz, ko'rib boraverasizlar. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar, nomerlar qoldiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.